Mana qaranglar. Endi gulimiz mana bunaqasidan yopilib qoladi agar quritish boshlasa yoki bu tarafga tushib ketadi. Buni quritishi bitta sekreti bor, bizga шарик kerak bo'ladi. Шарик imizni средний qilib ishiramiz. Так. Ozgina havosini chiqarib yuborib. Mana shu sekin qiling. Yo'q, bu katta ekan. Mana chiqarib yuboramizda. Rezinkada шарик imizni boylaymiz. Agar глина dan yasasanglar, formanglarni ushlaydi, lekin farfor formasini ushlamaydi yasayotganda. Mana ochib, o'rtaga шарик imizni tiqib bo'ldi. Ana шарик ustiga qo'yib qo'yamizda. Шарик imizni ana tuxum manaqasi bor-ku, saqlaydigan, o'shani ustiga qo'yib quritamiz.